Ana Kalina Kovach erishyapti. Nazarimda bugun to'p bilan ishlash borasida umuman alohida snaryadlar bilan ishlash borasidagi eng yuqori ballar aynan Kalin hamda Saldatovaga tegishli bo'lishi aniq. Bu yog'iga endi 3-chi o'rin uchun kurash bo'ladi. Laura Zeng AQSh terma jamoasidan. Uchlikka kirishga da'vogar. Umuman mana shu dasturda to'plan ishlash dasturida biz freestyle elementlarni ham ko'rdik va umuman ijro murakkablik ham yuqori darajada bo'ldi. Yo'g'i har bir dastur o'zgacha ko'rinishga ega bo'lyapti. Kalin, keyin esa Saldatova, endi esa Laura Zeng. Yana bir ishtirokchi qolyapti. Sloveniyalik Ekaterina Vedeneyeva. Shu yo'nalishga yakun yasab beruvchi qatnashchi. So'nggi ishtirokchi. Biz yana bir bor Laura Zengning dasturini kuzatyapmiz. Mukammal dasturlardan biri. O'ziga xos chiqish. Ko'ramiz Guzinkovaning natijasini. Yangilay oladim. Hozir uchlikda Saldatova, Kalin ham Guzinkovalar. Lekin qo'ldan ko'ra oyoqda to'p bilan juda ko'p ishladi. Laura Zeng kabi yuqori bo'ladi. The final score for Zeng Laura 17.55. 17.55. Yo'q. Laura Zeng uchun o'zgarmadi. Uchlik o'zgarmasa